Bugun bir o'zimga oro berib, Muhammad Yusuf ikkalamiz Soliha, ya'ni Aziza va Tohir degan blogerlarni qizi 2 yoshga to'ldi. Ular tug'ilgan kuniga bordik. O'zi aslida tug'ilgan kunni soat 5 ga aytgan, lekin man toki bolani tayyorlab, o'zim tayyorlanib, uning sumkasini tayyorlab yetib borgunimcha soat 6 bo'ldi. Dadamizga aytdim, taksi chaqirib borsam kech qolaman, bizni tashlab qo'ying, yo'ldan sovg'a ham olishim kerak, bola bilan qiynalaman desam, bo'pti, xo'p deb turib. To'g'ri bizni o'yinchoq magazinga olib bordi. U yoqdan Solihaga o'yinchoq oldik va to'g'ri bizni aytilgan joyga tashlab qo'ydi. Dadamiz shoshilib turgan bo'lsa ham yo'q demasdan tashlab qo'ydi. Baraka topsin. Уже kelsak, syomkalar boshlangan. Aziza, Soliha syomkaga tushishayotgan ekan. Solihaga olgan кукла mni bersam shunaqa xursand bo'ldi. Boshida so'rashmayotgan odam кукла ni olib kelib o'ptirib ham ketdi o'zini. Hamma kelgan odamda yo'q deganda bittadan bolasi bor. Shunaqa bolachalar shirin, mazza qilib o'ynab, rasmlarga tushib, bir-birini o'ynatib yurishibdi. Orada Muhammad Yusuf kaka qilib qo'ydi, uni tozaladim. Keyin mazza qilib hammamiz ayollar davrasida gaplashib o'tirdik. Birga videolar oldik, kontentlar qildik, mazza qilib rasmlarga tushdik. Tug'ilgan kunda egasini qaranglar, mazza qilib kasha ichib o'tiribdi. Mana bu ninichani qaranglar, o'zi kichkina bo'lib turib, yana kichkina chaqaloqni oldiga borib turib o'ynatyapti. Mana o'g'lim bo'lsa doimgidek uxlayapti. Bu yoqda bo'lsa sekingina romantika boshlandi. Romantikani tugatib, hamma uy-uyiga tarqadi. Men bo'lsa ko'chaga chiqib taksi chaqirdim. Muhammad Yusufga qoyilga kelganimizdan keyin qornini to'qladim, kaka qildi, uxladi. Shu bilan ketayotganimizda uyg'ondi. Mazza qilib ayollar bilan gaplashib o'tirishga bemalol qo'yib berdi. A sizni bolangiz qanaqa, ko'chaga chiqqanda yig'loqimi yoki yuvosh?